Mana sotiladigan yirik dusoq qo'ylar. 3,5 million so'mdan so'rayapmiz. Bu chetdagi qizil qo'y egiz tug'adigan zotdan. Hammasi dusoq, bitta chorisi bor, 3ta dusoq. Mana hurmatli qo'y ishqibozlari. Sortoqidan keldi. Simjon, qırık. Dusoq qo'ylar, 2 tish. Bitta u chetdagi chori, 4 tish. Bu uchalasi 2 tish. Dusoq, qırık, bo'g'oz sog'liqlar. Yirik. Hozir bo'yini ham o'lchaymiz, tishlarini ham hammasini ochib ko'rsatamiz. Bo'yini ham bitta o'lchangchi. Necha ekan shularni bo'yi? Shunday qilib olib ko'rsatdi, tamom o'zingda. Bo'ylari. Yaklan 5 santimetrlar shunday lakilar ekan. Ular ham pashta bir teng. Tishini ochib ko'rsating qani qo'yib mechadi. Ana yaqinroq. Tisoq 2 tish. Ulardan tishini sekin ishlab tepkay ko'rsat qani. Nima bu? Anonsa teva. Tishini ochib ko'rsat qani. Bu ham 2 tish. Bunisi ham ko'rsatchi. Bu ham mana 2 tish. Endi chori sog'ladi shunaqa. O'shansi chori. Qochirma. Lekin yaqinroq o'tgani mana bu. Chori bu.